65 ta tayyor kottejlarimizni sotuvga qo'yilgan. Samый главныйsi kadastrlari tayyor holatda. 2,5 sotuv yer maydoniga qurilgan 3 xil variantda olsangiz bo'ladi. 50% pulni hozir berasiz, 50% ni 1 yil bo'lib to'lasangiz ham bo'ladi. Korobka holatida, podключ holatida. Darvozaxonada tushuntirib beraman. Ko'ryapsizmi? Darvozaxonaning ko'chani kengligiga e'tibor berasizlar. Ko'chasi 10 metr kengligida bo'ladi. 65 ta kottejimiz. Darvozaxonadan kirasiz, bitta mashinani bemalol qo'yib qo'yasiz. Yozda stullarni, tapchalarni qo'yib mazza qilib o'tirsangiz bo'ladi. Bir qavatli mana shu xonadonimizda. Kirib kelamiz, kattagina hol bilan boshlanadi. Mehmonxona hol bilan studiya formati qilingan. Uголоклari qo'yilgan, TV'si, mana bu lyustraga alohida e'tibor beringlar. 8 talik stul qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi. Konditsionerlari, stroyniy shkaf. Bu yoqda oshxonasi bo'ladi. Barcha kerakli mebel texnikalari qo'yilgan, mazza qilib kelib yashasangiz bo'ladi. 2,5 sotiq Toshkent tumani Keles General Globot mahallasida joylashgan katta ko'chagacha chiqsa bir 150 metr nari berisi chiqadi. Chap qo'lda bitta yotoqxona, ichida o'zini sanuzeli bor. Ko'rasizlarmi? Tayyor podключ holatida olaman siz, mana shu mebel texnikalari bilan, hamma narsasi bilan olaman siz. Narxi $130,000. Agar bez mebel texnika olaman siz, $120,000. Korobka holatida olaman siz, orqa taraf hovlisi bor. Korobka holatida olaman siz, santexnika, отопление, elektrika, gipsokardonlari bo'lgani $100,000 ekan. Mana bu sanuzeli bo'ladi. Lokatsiyalarni aytib o'tdim. Aniq lokatsiyasi Telegram kanalida. Pastda nomer qoldiramiz, shunday telefon qilib baraka qilinglar.